Assalomu alaykum. O'zbekiston telekanalida salomatlik formulasi ko'rsatuvi va studiyada men Nigora Karimboyeva. Barchangizga tan sihatlik tilab ko'rsatuvimizni boshlaymiz. Har bir odam umri davomida bir marotaba bo'lsa ham bosh aylanishini his qiladi. Ko'pchilik bosh aylanishini kamqonlikdan yoki qon bosimi ko'tarilgandan deb o'ylaydi, ammo buning boshqa sabablari ham bo'lishi mumkin. Bugun biz vestibulyar bosh aylanishi va muvozanatni buzilishi mavzusida suhbatlashamiz. Tibbiyot fanlari nomzodi, audiolog, otoneurolog va vestibulolog Nargiza Karimova bundan bizga yaqindan yordam beradilar. Assalomu alaykum. Ko'rsatuvimizga xush kelibsiz. Marhamat. Assalomu alaykum. Bugungi mavzuimizni biz muxlislarimiz yuborgan xatlardan kelib chiqqan holda tanladik. Ya'ni kim vestibulyar bosh aylanishi va muvozanatning buzilishi haqida gaplashamiz. Yuqorida aytganimdek, har bir odamning hayotida bosh aylanish ro'y beradi. Kimdadir ko'proq, kimdadir kamroq, lekin aynan bugungi mavzuga qaytadigan bo'lsak, bu xastalik nimadan boshlanadi? Qanday sabablarga ko'ra boshlanadi va qanday kechadi? Shu haqida gaplashsak. Rahmat Nigoraxon, juda o'rinli savol berdingiz. Aynan muvozanat tizimi ichki quloqda joylashgan. Ya'ni mana bir ko'raylik. Mana shu mulajimni hatto hamma bemorlarga ham ko'rsataman. Bu eshitish tizimi esingizda bor bo'lsa, nog'ora parida eshitish suyachalari va chig'anoq. Mana qarang, qo'shni bo'lib turib, muvozanat joylashgan. Uchta chiroyli oysimon muvozanat kanallari deymiz. Bular aynan biz boshimizni o'ngga, chapga, tepaga, pastga, boshimizni aylanadigan harakatlarimizga mas'ul bo'lsa, ruxsat bersangiz, kattaroqni olaman. Aslida masalan bu kichkinagina mana shu bizada eshitish va muvozanat tizim bizani tirnog'imizga yarmisida sig'adigan narsa, lekin bu bir necha marotaba kattalashtirilgan. Tushunarli bo'lishi uchun kattaroq qilib ko'rsatsak, ya'ni mana shu uchta oysimon kanalli i mana menda negizida bizada ikkita qopcha bor. Ustida muvozanat toshchalari bor. Bu qism bizada mas'ul oldiga orqaga yuramiz i pastga tepaga sakraymiz. Mana shu hamma bizani harakatlarimizda kunigdek, masalan, balerina bilamiz, fuyete qiladi. Bu ko'proq masalan o'sha paytda oysimon kanallarini ishlatadi. Agar sportchi yugurayotgan bo'lsa, tezlikni bu aynan mana shu atalet apparati deymiz, bu qismini ishlatadi. Muvozanat toshchalari tushib ketadigan holat, ya'ni bu xavfsiz pozitsion paroksizmal bosh aylanish. Hammaga bu juda g'alati tuyuladi, lekin aynan o'sha muvozanat toshchili siljib ketadi joyidan. Siljigandan keyin aynan mana shu oysimon kanallariga tushib ketadi. Ko'proq tushib ketadi orqa kanalga va kamdan-kam tushadi gorizontal kanalga va undan ham kam oldi kanalga tushadi. Ya'ni mana shu tushib ketgan toshchili odam yotdi, turdi, o'ngga chapga qaradi, engashdi, osmonga qaradi. Aynan shu paytda ko'proq qo'rqitib, hayajonga solib, vahmaga solib bosh aylanishi keltiradi. Ya'ni mana shu masalan bizda bu quloqda joylashgan, yoqqa buyoqqa qaradik, engashdik. Ya'ni mana shu toshchili aynan siljib yurayotganida mana qilib qilib aylanadi. Aynan o'sha paytda shu holatga keltiradi. Masalan, mana shu videoda juda yaxshi keltirilgan. Mana ko'rayotganingizda bu toshchalar xuddi o'sha tuzdek. Mikroskopdagida qarasak, bu karbonat kalsiy tuzlari. Aynan eng ko'p shikoyat bu engashdim, tepaga qaradim, yotgan edim, turdim. Masalan, ertalab mana shunaqa bosh aylanish alomatlarini keltirib, albatta hatto qusish ham bo'ladi, ko'ngil aynish ham bo'ladi, yurak o'ynab odam vahmaga soladi. Ko'pincha buni qanaqadir juda ham xavfli holat deb hatto insultga o'xshatishib, skoriya kelib reanimatsiyaga olib ketish ham mumkin. Aslida masalan birinchi marotaba bunaqa xuruji shunday simptomlar bilan o'tadi. Lekin mana shunday simptomlarni boshdan kechirgan odam shifokorga darhol murojaat qilmoqchi kerakmi? Albatta. Iloji boricha murojaat qilish kerak, lekin mana esingizda bor bo'lsa, aytdim, bu xavfsiz pozitsion paroksizmal bosh aylanish, nomi ham o'zidan kelib chiqadi, lekin bu juda ham qo'rqitadi, bemori insonni juda ham vahmaga solib, hatto bemorlar yotishi ham qiyinroq bo'ladi, yastorni balandroq qilishadi. Albatta murojaat qilish kerak. Xavfsiz nimaga yana aytilgan? Bu atalitlar, o'sha muvozanat toshchalari hammamizda bor.
Lekin kimdirda bu siljib ketadi, tushib ketib, kimdirda joyida turadi. Asosiy bu keksa yoshdagi bemorlarda bo'ladi. Yana nimaga bu xavfsiz? Aylanib-aylanib keyin yana o'zin joyiga qaytadi. Ehtimoli bor. Ehtimoli bor. Ehtimoli bor. Ko'pincha o'zin joyiga o'zi tushadi. Va albatta keyinchalik masalan 3-4 oydan keyin qanaqadir keskin harakat qilindi. Yana shu toshchalar tushib ketish xavfi bor. Va albatta bu davolanish usullari ham juda boshqacharoq. Masalan, biz o'sha aynan toshchalarni joyiga qo'yamiz. Bilasizmi, xuddi shunday kasallik meni yaqin insonimda ham bo'lgan va men shu narsaga guvoh bo'lganmanki, bu bosh aylanish, misol uchun menda bosh aylansa, bu 1-2 daqiqada to'xtaydigan bosh aylanish. Bu bosh aylanish juda ham uzoq davom etardi. Ya'ni hattoki bu inson yotib biroz dam olganda ham yotgan joyida ham boshim aylanyapti, ko'zimni yumsam undan ham battar bo'lyapti derdilar. Shunga so'ramoqchiman, aslida bu bosh aylanishni davomiyligi qancha? Inson o'sha davomiyligidan ham bilishi mumkin. Albatta, bosh aylanish davomiyligi hamma har bitta kasallikda o'ziga xos. Masalan, nimaga bu xavfsiz pozitsion paroksizmal? Paroksizmal degani qisqa vaqt muddatida. Ko'pincha 1 minut, kamdan-kam 1 minutdan oshib ketadi. Lekin o'sha siz aytganingizda, o'sha sizni tanishingizda bu ham HBB alomatlariga o'xshaydi, ya'ni yotganda ko'proq qo'zg'ayib ketadi. Ha, demak, o'tirish kerak. Aslida bular yursa, o'tirsa, unaqa katta keskin bosh aylanish bermaydi. Aynan yotgan holatda, yaqib-yaqib o'g'irilganda yoki engashganda, yoki masalan o'tirgan holatda ham keskin harakatlanib boshlarimdan qilsa, shunday bosh aylanish mumkin. Albatta, har bitta kasallikni o'zini davomligi bor. O'sha ham bir diagnostik taqqoslash uslubiga kiradi. Xurujlar qanchalar tez-tez takrorlanib turadi? Hamada har xil, masalan, keksa yoshlarida bu o'tkaziladigan HPPB bosh aylanish har oyda, hatto har 2 haftada ham bo'lib qolishi mumkin. Yoshlarda masalan, bir marta bo'lishi mumkin. 5 yil, 10 yil umuman bezovta qilmasligi mumkin. Keyin yana bir takrori kuzatilishi mumkin. Ko'proq ayollarda uchraydimi yoki erkaklarda? Statistika bo'yicha ko'proq ayollarda. Nimaga? Bunga juda ham sabablar ko'p. Masalan, kalsiy yetishmovchiligi. Ayol kishi o'ziga yarasha germanal holatlar bo'ladi, bilamiz. Bundan tashqari homilador bo'ladi, tug'adi. Ya'ni bu holatda keskin kalsiy yetishmovchiligi kuzatilishi mumkin, ammo aytganidim, bu aynan toshchalar, bu kalsiy karbonat tuzlari, masalan, yana qanaqa birgalikda soch to'kilish, tirnoqlar yumshoq bo'lib qolish, tishlar yemirilishi shunaqa holatlar ham birgalikda kuzatilsa yondosh. Bu albatta, ya'ni o'sha ayolda, yosh ayolda, yosh kelinda ham bo'lishi mumkin gipokalsemik holat, endokrin kasalliklariga tarkibiga kiradi va albatta biz o'z tarafimizda, masalan, toshchalarni joyiga qo'ygan taqdirda ham kalsiy tarkibini qonda, vitamin D tarkibini, qalqonsimon B5 albatta o'sha tekshiruvlardan o'tib endokrinologga murojaat qilishni o'z tarafimizdan tavsiya beramiz. Eng yosh patsientingiz necha yoshda bo'lgan? Aytmoqchimanki, necha yoshdan boshlab bu xurujlar kuzatilishi mumkin? Kimdadir aytyapsiz, o'sha 70 yoshda ham birinchi xuruj bo'lishi mumkin. Yoshlardachi? Yosh bemorim 8.5-9 yasharli bolacha bo'lgan, yaqinda kelib ketgan bizani yuklinik markazimizga. Hozir Batut markazlar juda rivojlangan, bolalar borishadi, o'zini yo'qotib, yaqqa-yaqqa sakraydi, aylantirib, engashib, hatto mana saltalarni qilib rosa-rosa aylanib sakragan, kelgan uyiga, lekin keyingi ertalab turishida boshi keskin aylanib, ko'ngli aynib, qusish kuzatilgan bu bolachada. Bu ham shu HPPB o'sha toshchalari tushib ketgan, ya'ni keyin bilsak, bu bolacha ovqat yeyish ham uncha yaxshi emas, faqat shirinlik yer ekan. Masalan, albatta shu holat bunga bir fon miqdorda bo'lgan, lekin aynan sakrashlari toshchalarni joyidan siljitgan. Hozirgi javobingizdan kelib chiqqan holda birinchi savolga qaytmoqchiman, chunki u yerda aynan nima sabab bo'ladi deganda biz toshchalar haqida gapirdik, lekin o'sha toshchalarni siljishiga nima sabab bo'ladi? Mana bu yerda deylik, bola nafaqat o'sha sakragan, boshini holatlarini keskin o'zgartirgan, balki yaxshi ovqatlanmagan deyapsiz, balki ota-ona unga yaxshi e'tibor bermagandir, qandaydir yana boshqa kasalliklar, yondosh kasalliklari bordir. Aslida qaysi xastaliklardan keyin bu o'zgarishlar ro'y beradi yoki insonning hayotida nimadir ro'y beradiki, shunga turtki bo'ladi? Shu haqida ham gapirib bersangiz.
keksa yoshdagi buvilarimiz, otaxonlarimizda yoshga qadar kalsiy miqdori o'zi susayadi. Demak, eng asosiy sababi kalsiy. Albatta. Bundan tashqari o'zi aslida bu toshchadan chiqib ketish besabab ham bo'lishi mumkin. Hatto qanaqadir keskin stress holati ham bo'lishi mumkin. Keyin qandaydir bir o'rta quloq yallig'lanish kasalliklari. Bundan tashqari albatta, bundan tashqari masalan travma. Kelgan bir-ikki marta boksyorlar, yosh yigitlar, lekin boksyorlar o'sha o'zini jangidan keyin shikastlanish olgan boshiga shu holatlarda bo'lgan. Keskin yiqilib, miya chayqalishi, aynan mana shu travma holati ham, shikastlanish ham bu toshchalar siljishiga sabab bo'lishi mumkin. Yuqorida faqat bosh aylanish va ko'ngil aynish deyapmiz. Yana qandaydir shikoyatlar bo'ladimi? Albatta. Shunday bosh aylanish turlari borki, yurak o'ynab ketishi mumkin, qon bosimi ko'tarilishi mumkin, odamda o'ta terlash alomatlari bo'lishi mumkin, ya'ni bu vegetativ reaksiyalar. O'zi muvozanat tizimi birinchi bo'lib o'zi bosh miya bilan bog'langan. O'shaning uchun bosh aylanadi, quloq emas. Bundan tashqari vegetativ tizim bilan bog'langan. Qo'l oyoq, umurtqa pog'onam bilan bog'langan. Va albatta bu birgalikda juplashgan joyi bu qo'shni bu quloq. Bizda bor bosh aylanish turlari aynan eshitish faoliyati pasayadi. Shovqin quloqda paydo bo'ladi. Masalan, bu Meniere kasalligi, bu jiddiyroq qaraymiz bu holatga. Boshqa turi bu bosh aylanish va bosh og'rig'i bilan birgalikda. Biz bilamiz, bosh og'rig'i ko'pincha ayollarda, yosh ayollarda bo'ladi, ko'proq migren deyiladi. Migrenga uchragan bemorlarimiz keyinchalik vestibulyar migren degan bosh aylanish turi ham bor. Demak, o'sha migrenga e'tibor berilmasa, u sekin-sekin vestibulyar buzilishga ham olib kelishi mumkin. Bizda bemorlaringizning birini videosi bor. Keling tomosha qilsak. Marhamat. Menga aytib bering, aynan birinchi marta bosh aylanish qanaqa qilib boshlangan? Aynan detallari kerakdi, aniq. Iyul oyida tong saharda yotsam boshim aylanganday sezdim. Siz yotgan holatda? Yotgan holatda boshim aylanganday bo'ldi. Turay desam o'rnimdan tura olmadim. Boshim qattiq og'ir paydo bo'libdi. Boshimni ko'tara olmadim. Xo'p. Bosh aylanish bo'ldi, yana nima bo'ldi? Bosh aylanish bo'ldi, qayt qildim. Skori chaqirdinglarmi? Tez yordam chaqirdim. Tez yordam kelib, abzi bo'lib ishga qilib ketdi. Baribir to'xtamadi bosh og'rig'im. Abedgacha yotdim. Abedda asta o'rnimdan turib ko'rdim. Sal bo'ldi, lekin tura oldim o'rnimdan, yurib ketdim. Kechqurun yana qaytalandi. Kechqurun qaysi paytda bo'ldi? Kechqurun shu yotmasdan oldin ozgina yana miyam aynaldi, bosh og'riq bo'ldi. Xo'p, keyin o'z-o'zidan o'tib ketdimi, nima bo'ldi? Yo'q, doktor bergan dorilarni iste'mol qildim. Skori yozib ketgan. Xo'p, keyin nima bo'ldi? Shu dorilarni yeb yurdim, sistema oldim, qo'ydi, lekin yana qaytalandi. Qaytalish qachon, keyin qanchadan keyin bo'ldi? Shu 3 oydan keyin qaytalandi yana. Xo'p, bu qaytalanganda qanaqa bosh aylandi? Xuddi birinchiga o'xshabmi? Yo'q, sal yengilroq bo'ldi bu safar. Lekin bor. Qanaqa bo'ldi, men aytmoqchimanki, xuddi shunaqa holatdanmidi yoki? Ha, shu holatda yotganimda tongda yana shunday bosh aylanish bir-biriga o'xshash bo'lyapti, lekin bu safar qayt qilgim kelmadi. Faqat bosh aylanish. Faqat bosh aylanish. Bosh aylanish izoh qilib bering, qanaqa qilib boshim aylanganda chap tarafga qarab yotay desam, vobshe yotolmaysan. Uchib ketdingiz. Uchib ketdim. Tomlar aylanib ketganday bo'ldi. Boshim qattiq og'ir bo'lib ketdi-da, og'ir bo'lib ketdi. Vahmaga tushib odamni qo'rqitadi. Vahma qo'rqdim qattiq. Tushundim, rahmat. Demak, o'sha deyarli siz aytgan barcha belgilarni aytib o'tdilar. Sizning izohingiz? Albatta, masalan, bu bemorimizda ko'rganingizdek, klassik sifatda mana shu hamma shikoyatlarni aytib beryaptilar.
Albatta, hatto shunday bemorlar keladi, bilasizmi, uni yotqizishga ham qiynalaman. Chunki tekshiruv usuli aynan biz maxsus bir sinimalar bor, o'sha yotqizib qilamiz. Yo'q, hamma narsani qiling, iltimos shifokor doktor, mana shu mani yotqizmang. Hatto shunaqa bemorlar kelgan, oylab o'tirib uxlashadi. Keyin e'tibor bergan bo'lsangiz, ikki martalab ertalab, tong saharlab bo'ladi bu. Ya'ni odam 8-10 soat yotgan holatda bitta turdi, o'sha siljib ketgan toshchalarni harakatlanishi boshlangan. O'sha bosh aylanish bergan. Va albatta mana ko'rdingiz bu ayol masalan yoshi katta emas. Lekin mana esimda bor, bu ayol ikki marotaba COVID, ya'ni koronavirus o'tkazgan. COVID hammaga ma'lumki vitamin D, kalsiy yetishmovchiligini beradi. O'shanga juda ham hushyor bo'lish kerak. Albatta bu ayolni endokrinolog maslahati va kerakli hamma laboratoriya analizlariga yuborganmiz. Albatta toshchalarni joyiga qo'yib demak, hozir o'zlarini yaxshi his qilyaptilar. Yaxshi qildilar. Tashakkur. Ana endi tekshiruvlar haqida gaplashsak, chunki har bir tashxisdan avval shifokor o'ziga yarasha, o'ziga xos bo'lgan tekshiruvlardan o'tkazadi. Birinchi albatta siz bemor bilan suhbat qurasiz. Bunga hozir amin bo'ldik. Keyingi tekshiruvlar haqida to'xtalib o'tsangiz. Suhbat, ya'ni anamnezni yig'ish bu juda muhim. O'shaning uchun mana masalan tekshiruvim yuklinik markazimda kamida 40 minut 1 soat bo'ladi. Chunki bosh aylanish tarixi menga juda muhim. Qachon paydo bo'ldi? Qaysi vaziyatda? O'sha zohda nima qilayotgan edi bemor? Bundan tashqari qancha vaqt, necha sekund, necha minut, necha soat deyman. Ko'ngillanish bo'ldimi, qusish bo'ldimi? Bu hammasi juda ham muhim. Aynan o'sha bosh aylanish tarixini ma'lumotini olishi o'ziga 15-20 minut ketadi. Va albatta, keyingi bosqich bu muvozanat. Bu muvozanat mana xonamda, xonamiz katta, gilamlar yozilgan, bemorlar aynan hamma kerakli statokinetik va statokoordinatsion sinimlar qiladi. Ya'ni bizga muhim, bu nevropatologlar o'tkazadi, ko'zi yumib pozarobinga deyiladi, keyin sensibilizirovni pozarobinga. То есть hamma, hatto soldat bo'lib ham menga обязательно mashg'ulot qilib, yurib ko'rsatishadi. Kamida 20-30 ta qadam. Aynan kerakli hamma menga mashqlarni bajarib berish kerak. Demak, mana shu harakatlardan keyin o'zgarishlar paydo bo'ladi va siz shunga qarab tashxis qo'yishingiz. Ko'rdingiz, mana bu bemor masalan yiqilib tushdi. Boshlari aylanib ketdi. Bo'lmasa kop-kotda yigit hech kim uni itorayotgani yo'q. Demak, sog'lom odamda bunday bo'lmaydi. Albatta. U bemalol o'sha qadamlarni tashlab, boshi ham aylanmaydi, chapga o'ngga surilib borishimiz mumkin. Mendami, meniki aylanadi. Aylanadimi? Aylanadi. Albatta, agar ikkala tarafidan muvozanat tizimi yaxshi ishlasa, to'liq ishlasa, hamma mashqlarni, hamma sinamalarni chiroyli qilib berish kerak. Bu ham bir ko'rsatkich. Bu albatta subyektiv usullari va bizning O'zbekistonga ham shu zamonaviy kompyuter texnologiyalari ostida ishlatilgan kompyuter videonistagmografiya usuli bor. Ya'ni bizani yuklinik markazimizda videonistagmografiyasi mavjud. Demak, hozir biz videoda aynan shu tekshiruvni ko'ryapmiz. Albatta. Qanday o'tkaziladi? Studiyada ham shu usul bor, biz olib keldik. Erinmasdan. Juda soz. Demak, marhamat, sizni aynan studiyamizni bu tomoniga taklif qilaman. Ana shu tekshiruvni hammamiz guvohi bo'lishimiz mumkin, chunki bu tekshiruv yordamida siz aynan to'g'ri tashxisni qo'ya olasiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Ko'rsatuvimizga xush kelibsiz. Marhamat, tekshiruv usuli haqida biz bilan bo'lishsangiz. Xo'p. Demak, bu kompyuterniy videonistagmografiya tekshiruv usuli muvozanat tizimini tekshirishda bizga yordam beradi. Bu nimadan iborat? Bemorimizga maxsus Frenzel ko'zoynaklari taqiladi. Tekshiruv paytida ko'p bemorlar hayron qolishadi. Men ko'rishim yaxshi-ku, nega menga ko'zoynak taqyapsizlar deb. Biz aytamiz, bizga sizni ko'zingiz ko'rishingiz kerak emas. Ya'ni bosh aylangan paytda ko'z olmachalari maxsus tebranish paydo bo'ladi. Ko'z harakatlanadi. Sog'lom odamda bu kuzatilmaydi. Mana shuni kompyuter yozib oladi, shu orqali bizda diagnostika o'tkaziladi. Ya'ni bemorimizga ko'zoynakni taqamiz, tinch holatda tekshiramiz va maxsus sinamalar paytida ko'zlarimizni harakatini ko'ramiz. Shunga qarab tashxis qo'yiladi bemorda o'zgarish bormi muvozanat tizimida yoki yo'qmi. Bu qizimiz ham keldilar, ba'zi paytlarda bosh aylanishga shikoyat qiladi qizchamiz. Bir necha xil sinamalar o'tkazildi.
tinch holatda ham, maxsus sinamalar yordamida ham ko'z olmachalarini harakati kuzatilganda patologik tebranishlar kuzatilmadi. Ya'ni qizchamizning muvozanat tizimlari juda yaxshi ishlamoqda. Qizimizdan so'raganimizda ular kam harakatda bo'ladilar, sport bilan deyarli shug'ullanmaydilar. Biz ularga ko'proq raqsga qatnashishni yoki yoqtirgan sport turlariga qatnashishni maslahat berdik. Demak, odam harakatda bo'lish kerak. Muvozanat tizimini chiniqtirish kerak. Harakatda bo'lsa, muvozanat tizimi ham dangasa bo'lib qolmaydi-da. Harakat qilib yaxshi ishlaydi. Lekin hozir shaxsan o'zimda ham shunaqa holat bo'lgan. Esladim, chunki kichkinaligimda raqsga qatnashganman-da. O'zbek raqslarida ham baribir bilasizlar, ana shu aylanma harakatlar bor. O'sha paytda boshim aylanmagan ekan. Endi Yugoraxon eslang, bizda kosmonavtlar bor-ku. Ko'rganmisiz ularni qanaqa chiniqtirishadi? Ko'rganman, lekin ularni ko'rsam ham mazam qochadi. Ana ko'rdingiz, kosmosga uchirishdan oldin har bitta kosmonavtni kamida yarim yil mashinaqasiga aylantiradi hamma yoqqa. Ko'rganman. Chunki bunaqa holatda buni chiniqtirib, aynan muvozanat tizimini treningga qilmasa, mazasi qochib qoladi. Kosmosi. Lekin holatida. Hozir ko'proq e'tibor beryapman. Yoshlarimiz siz aytgandek kam harakat, chunki gadjetlardan ko'p foydalanadi. O'sha o'tirib qiladi, darsini qiladi, kompyuterda shug'ullanadi. Umuman harakatsiz desak ham bo'ladi. Chunki biz har holda ko'chalarda o'ynardik. Aslini olganda suhbat davomida biz mehmonimizni tekshiruvdan o'tkazgan edik. Hozir esa muxlislarimiz ham tushunishlari kerak. Tekshiruvni o'tkazamizmi? Albatta. Ha. Ya'ni bu usul aslida patologik nistagm bo'lishi kerak emas. Qanday harakat qilmagan taqdirda. Ammo lekin o'sha ko'zlarni manaqa tebranishi, qimillashi, bunaqa holat, bunaqa aylangan holatlarda paydo bo'lsa, bu degan rostdan ham shu muvozanat tizimida patologik holat bor. Chunki bizda muvozanat tizim aynan ko'z olmachasi bilan bog'langan. Ko'z harakatlanuvchi refleksi deb etiladi bu. O'shanga asoslangan. Bizda yana videolar bor, agar adashmasam, mana tekshiruvni o'tkazayotgan vaqtida olingan. Demak, bu aynan mana shu tekshiruvning videosi. Albatta, studiyaga bir nechta videolarni olib keldik. Ya'ni masalan, ko'ryapsiz, mana tebranishi, bu ya'ni bizda gorizontal harakatlanishi mumkin yoki vertikal. O'shanga qarab va albatta qaysi sinimi paytida paydo bo'lyapti bu bemori yotqizdik. Ko'rdingiz qanaqa raqsga tushyapti ko'zi. Bu paytda juda ham keskin bemorda bosh aylanish. Aynan adashmasam, bu o'sha HPPB yosh kelinda paydo bo'lgan. Bu paytda albatta bemorlar baqirishadi, qo'yvaring deyishadi. Bosh juda keskin aylanadi. Chunki hozir mana ko'zi o'zidan ham go'yoki o'sha inson juda ham qattiq qo'rqayotgandek. Albatta, o'sha yotqizib, ko'zingizni iltimos ochib turing, biz mana shuni ko'ramiz. Chunki bizaga ko'zi harakatlanishi, ya'ni nistagm turini aniqlash uchun albatta bu bizani diagnozimizga muhim deb tushuntiramiz. Ko'rganingizdek, bosh ko'zlari aylanib tepaga urgan. Bu rotator vertikal nistagm deyiladi. Ya'ni o'sha toshchalar, muvozanat toshchalar bu bemorda orqa kanaliga tushib ketgan. Boshini yoqqa buyoqqa qilamiz, mana qarang, bu ham bu gorizontal nistagm. Ya'ni bu gorizontal oysimon kanalga tushib ketgan toshchalar. Bu aynan o'sha yotqizib turg'izganimizda diksoxalopak sinamasi deyiladi. Diksoxalopak sinamasi bu asosiy sinama. Shunaqa paytda biz tekshirayotganimizda shunaqa nistagm paydo bo'lishi albatta bu obyektiv usul, obyektiv belgi, bu bemorda bosh aylanish mavjud. Demak, mana shu tekshiruvlardan o'tkazganingizdan keyin to'g'ri tashxis qo'yiladi. Ya'ni har bitta tekshiruvni, sinamani o'zini rezultati bor. Ana shu tashxis qo'yilganda hammaga har xil tashxis qo'yiladimi? Natijaga qarab yoki bitta tashxis va bitta davo chorasi bu? Yo'q. Albatta, har bitta bosh aylanish o'ziga xos. Masalan, qarang, 3ta oysimon kanal, 10 tarafda chap tarafda. Itagovizada 6ta oysimon kanal. Misol, HPB bosh aylanish turiga kirsak, yoki bu hatto ikki tomonlama ham tushib ketishi mumkin, yoki bir tomonlama ikkita kanaliga ham tushib ketishi mumkin. Misol, hammaga o'ziga xos. Ya'ni mana shu mashqlarni qilayotganimizda, ya'ni repanirovanie deyiladi, o'sha toshchalarni joyiga qo'yish. Kamida 20ta usuli bor. Limperta, eple, barbekyu, bufoniya, juda ko'p. Demak, hozir mana tekshiruv usuli o'tkaziladi, undan keyin davolash choralari haqida gaplashamiz. Hozir aynan nimadan boshlanadi? Masalan, Diyora Bekimda hozir bu bemorimizda aynan o'sha diksoxalopak aytgan sinamasi, ya'ni o'sha toshchalar tushib ketganmi yo'qmi tekshiruv usuli.
Demak, boshni o'ngga chapga albatta yotqizayotganda mana qa 30 gradusga ozgina bemorni boshi tushib turish kerak. Ya'ni biz bu qo'zg'atuvchi nima? Provokatsionniy deymiz. Albatta tekshirayotganda kamida 30 sekund, 40 sekund ushlab turish kerak. Agar toshlar tushib ketgan bo'lsa, qimillashi boshlaydi va albatta mana shunaqa keskin bosh aylanish berib, bizga mana shunaqa nistagm ko'rinadi hammasi monitorda. Albatta. Albatta hamma bemorlarga o'tkaziladigan usul. Hamma bemorlarga. Agar hamma bemorlar rozi bo'lishi ham qiyinroq bo'lsa kerak, chunki ular cho'chiydi har bitta harakatidan odamni bosh aylansa. O'shaning uchun ham 1 soat ozgina nima deydi, mana psixologik tayyorgarlik ko'ramiz, tushuntiramiz, qo'rqish kerak emas, shuncha vrachlar turibdi, yordam beramiz. Masalan, juda yosh katta bo'lib, gipertonik kasalligi bor. Yoki o'zi vahmada bo'lsa, albatta oldin qon bosimini tekshiramiz. Qon bosimi yuqori bo'lsa, bunaqa provokatsion qo'zg'atuvchi sinamalarni o'tkazmaymiz. Oldin qon bosimingizni normal holatiga keltiring deb, keyin kelasizlar yana takrori deb tushuntiramiz. Shuning uchun ham bitta bemorni tekshiruv 1 soat. Tushunasiz-a, o'shanga bu juda ham murakkab jarayon. Davomiyligi qancha bu tekshiruvni? Bu masalan sinama kamida 3 minutdan 5 minutgacha oladi. Keyin masalan roll test sinamasi bor. Aynan. Yotamiz. Bu holat agar masalan diksixalopayk sinamasida biz orqa oysimon kanal tekshirgan bo'lsak, bu holatda biz gorizontal o'ngga va chapga. Axir bizda har bitta tomonlama 3 ta oysimon kanal bor muvozanatimizda. Shuna qilib tekshirib, albatta kompyuter hamma tekshiruvlarni yozib oladi. Yana bu kompyuter texnologiyasi nimasi qulayligi bor. Video sifatida ko'zi ham yozib oladi, grafik chizmalarni ham beradi. Bu rostakasim bilan 100% obyektiv usul deb hisoblanadi. Demak, bu ikkinchi ko'rinishi tekshiruvi. O'zi aslida sinamalarni bir necha xillari bor. Hammasi ham o'tkazilmaydi. Agar masalan bemor shikoyatlariga qarab, agar Meniere kasalligi bo'lsa, hech qanaqa sinama qilmayotganda normal tinch holatda ham mana shunaqa ko'zi tebranishi, gorizontal nistagm deymiz. Bu eng birinchi belgi, ya'ni hozirgi paytda mana shu muvozanat tizim qo'zg'agan holati deb bilinadi. Hurmatli teletomoshabinlar, bir necha daqiqadan keyin salomatlik formulasida davolash choralari haqida suhbatlashamiz. Hurmatli teletomoshabinlar, salomatlik formulasi davom etadi. Vestibulyar bosh aylanishi qanday davolanadi degan savolga hozir biz birgalikda javob olamiz. Marhamat, demak, videoni sharhlashdan boshlaymiz. Albatta. Vestibulyar buzilishlarini eng asosiy usuli aslida vestibulyar mashqlar. Yoki masalan o'sha HPBB bosh aylanishi toshchilar tushib ketadimi? Aynan o'sha toshchilarni joyiga qo'yamiz. Buni repanirovani yoki vestibulyar manevrlari yoki vestibulyar mashqlari deb aytiladi. Siz ko'rganingizdek, bu epli vestibulyar mashqi. Mana ko'rib turibmiz. Bemorni yotqizdik, ya'ni o'sha diksixalopayka o'xshagan holat, boshi aylanyapti, nistagmni ko'ryapmiz. Har 1 minutdan keyin boshi boshqa tarafga aylantiramiz. Aynan 3-chi mashq bu egiladi yon boshlab bemor va burni aynan pastga qarab turishi kerak. Nimaga asoslangan? Aynan o'sha vestibulyar tizimining anatomiya va fiziologiyasiga. Mana ko'rganingizda yana bir marta ko'ringlar. Mana mana shu toshchilar. Ko'rdingiz mana? Bululuv qilib yuribdi. Bemor bosh aylanyapti. Biz nistagm, ya'ni patologik ko'z olmachasining qimilishlarini, tebranishini ko'ryapmiz. To'xtadi toshcha. Boshi qarshima qarshi tarafga aylantiramiz. Yana yuribdi, chunki bizda bu oysimon kanallarida endolimfa suyuqligi va aynan keskin tezroq iloji boricha bemorni yerga yuzini qaratib ko'ryapmiz, mana toshchalar o'zini joyiga o'sha atalitmiy brandsga tushiramiz. Sekingina yon boshlab bemor turadi. O'zi qo'rqadigan mashqlardan boshlar ekansiz, chunki ularni aynan ana shu harakatlar chapga o'ngga hayotlarini nima deydi, o'sha izdan chiqaradigan harakat ekan va aynan shu harakat bilan davolaysizlar. Keling, biz ma'murlarimizdan birini taklif qilamiz va ular yordamida mana shu mashqlarni studiyamizda ko'rsatib o'tamiz. Sabohat, marhamat. Bugun bizga sizning yordamingiz kerak. Juda ham. Va hozir teletomoshabinlarimiz aynan
mana shu studiyada mashqlar qanday o'tkazilishini ko'rishlari mumkin. Mashqlarni shifokor yordamida o'tkazish kerakmi yoki uyda bemor o'zi ham o'tkazishi mumkinmi? Iloji boricha shifokor yordamida o'tkazish lozim, chunki bilasizmi, bu toshchalarning ozgina makorligi bor. Bitta kanaldan boshqa kanalga sakrab tushish ehtimoli bor va albatta shifokor nazoratida bo'lish kerak. Aslida bu hamma mashqlar internet tarmog'ida mavjud. Lekin albatta bemor oldin bilish kerak, qaysi tarafdan va qaysi oysimon kanalligiga bu muvozanat toshchali tushib ketgan. Masalan, aytaylik, bizda sabohatda mana shu toshchali chap orqa kanalga tushib ketdi. Aynan shu oldin belga yotqizamiz boshlarini ozgina mana shu 45 gradusga keskin yotqiziladi. Mana shunaqa qilib bemor yotadi 1 minut kamida. 1 minut ichida o'sha bosh aylanadi. Kutamiz. Hamma toshchili oysimon kanaliga tushib to'xtash kerak. 1 minutdan keyin o'ng tarafga aylantiramiz, yana 45 gradus. Va albatta 3-chi pozitsiya bu oyog'ini egamiz, chap tizzani i bu tarafga qarashimiz kerak. Вот так. Всё. И bemor qotib qolish kerak. Endi menda bir usul bor, uni ham o'zim ustozlarim o'rgatgan, kamerton vibratsion usul. Sorg'ich simon o'siqqa qo'yiladi-da, vibratsiyani hisobiga toshchili qolib ketmasligi uchun, hammasi joyiga tushish uchun. Chunki bir faraz qiling, 8 mikron. Bu juda ham kichkina narsa. Uni qanaqadir ko'rib, ushab siz bo'lmaydi. Mana shuna qilib tebratamiz-da. Keyin sekingina bemorga oldin oyog'ingizni tushirasiz. Oyog'ingizni tushiring. Ikkalasini ham. Keyin sekingina yon boshlab turamiz. Hatto bir hafta 10 kunga bemorga yotib turish yon boshlab, keskin harakatlarni qilmaslik, engashmaslik, osmonga qaramaslik 10 kunga 2 haftaga tavsiya beriladi. Chunki hozirgi holatda masalan shu eple mashqidan keyin toshchili joyiga tushgan. Lekin o'sha xolodetsimon membranaga qoplamaga cho'kish kerak. O'shanga ham vaqt kerak. Necha marta o'tkazish kerak dedingiz? Aslida yaxshi o'tkazsa, to'g'ri o'tkazsa bir marta o'tkaziladi. Agar keyinchalik masalan takrori yana murojaat qilishsa bo'lishi mumkin. Hamma toshchili joyiga tushmagan. Yana ikkinchi marotaba yoki hatto uchinchi marotaba ham o'tkazish mumkin bu mashqlarni. Tashakkur. Inson organizmi shunchalik nozikligini har bir ko'rsatuvda ko'rib, bilib turib amin bo'lyapman. Chunki yoshligimizda hatto shunday o'yin ham bo'lardi. Kichkinagina metallikchi shariklarni bitta ariqchadan ikkinchi ariqchaga labirintga o'tkazish kerak bo'lardi. Shuni eslatyapti va eng menga hozir ta'sir qilgan tomoni bemorlar o'zi qo'rqadigan harakatlar yordamida ularni davolar ekansiz. Sabohat, sizga minnatdorlik bildiramiz. Bugungi mashqlarni ko'rsatib berishda bizga yordam berganingiz uchun va biz davom ettiramiz. Hozir Nargiza opa, yana e'tiborimizni mana shu monitorga qaratsak, chunki u yerda davolash choralaridan birini ko'rishimiz mumkin va siz izoh berib o'tasiz. Marhamat. Aslida muharririmiz menga raqs deb yozib berganlarda hayron bo'ldim. Nimaga raqs? Nimaga desam, chindan ham davolash chorasida yoki o'sha tashxislash davomida ishlatiladigan harakatlar o'zimizni milliy o'zbek raqsiga juda ham o'xshash ekan. O'shaning uchun rostini aytsam, men o'zim muallifman. Shu videorolikni videografga etayotganimda u hayron qolgan, nima bu bo'ladi? Siz vrachsiz, qana qilib raqs bilan buni ulasa bo'ladi? Men aytdim, bizani hayotimiz harakatda. Bizani o'zimizni raqslarimiz juda chiroyli. Bu doirachani musiqasi menga shunchalik yoqgan, mana shu videorolikka muallifi bo'lib, o'zim bu fantaziyam bo'lgan. Hammalarga yoqadi, o'zimga ham yoqadi. Albatta, men urg'u berganman. Qaranglar, hamma harakatlar, hatto diagnostikamiz ham, hamma sinamalarimiz ham bu harakatda. Sizlar ham o'zingiz ko'proq harakat qilishingiz kerak deb, endi bu albatta diqqatni jalb qiladigan usul.
o'zimga ham bir. Yo, pozitiv bo'pti. Chunki biz odatda tashxislashni yoki davolashni baribir qanaqadir negativ tomonini ko'ramiz. Odam xafa bo'ladi, shunaqa davolanish kerak ekan deydi, lekin bu yerda siz o'ziga xos motivatsiya ham bergansiz. Odam harakatda bo'lsa, mana shu kasallikdan forig' bo'lishi mumkin. Biz hozir mana mashqlarni ko'rdik, ko'rsatib o'tdingiz. Mashqlarni o'zi yetarlimi yoki davolash choralari sifatida dori-darmonlarni ham qo'llaysizmi? Albatta, har bitta bosh aylanish davolanishi ham o'ziga xos algoritm deymiz, kimdirga yetarli bo'ladi. Albatta, bu ko'proq yoshlar, ammo keksa yoshdagilar bu holatdan keyin ancha ko'p vaqt mobaynida chiqib keta olmaydi. Ya'ni yurayotganimda tebranish, muvozanatim ushlamayman. Bu atalit disfunksiyasi deyiladi. Masalan, bunaqa holatlarda biz albatta nevropatologga uchrab, bosh miya qon aylanishini yaxshilatadigan dorilar yoki masalan, betagistin dorilari juda ko'p mavjud. Bizda masalan, betaserk dorisi bor yoki etiluk, hatto mashu eple mashqiga kelishdan oldin ham men aytaman, bir soat oldin masalan, navaga dorisini ichib olasiz. Ya'ni bu ozgina tinchlantiruvchi hissi, bosh aylanish hissasini kamaytiradi va men o'zimga ham, bemorga ham yordam. Ya'ni o'sha aylantirib, yoqqa-yoqqa toshlan joyiga qo'yib otganimda ozgina o'zini xotirjamroq his qiladi. Hozir tanish dori darmonni eshitdim, chunki navagani uzoq yo'lga mashinada yurganimda, samolyotda qandaydir menga yoqmaydigan holatlarda shu vositani iste'mol qilaman, menga yordam beradi. Lekin o'ylab qoldim, balki menda ham o'zgarishlar bo'layotgandir. Hozir studiyamizga mehmonimizni taklif qilamiz va ular bilan suhbatimizni davom ettiramiz. Assalomu alaykum, marhabat, xush kelibsiz. Keling. Xush kelibsiz. Keling, opajon. Xush kelibsiz. Sizni ko'rganimizdan xursandmiz. Vaqtingizni ayamasdan kelganingiz uchun rahmat. Marhamat, o'zingizni tanishtirsangiz. Men Gaziba Karomat. Shifokorga murojaat qilishingizga nima sabab bo'ldi? Chunki biz hozir mana shu o'zgarishlar haqida gapirganimda to'g'risini aytsam, o'zim bosh maylanib ketdi. Shu ko'z qimillashlarini ko'rdim, shifokor bilan suhbatlashdim, shuni o'zidan boshim aylandi. Demak, sizda ham xuddi shunday voqea bo'lgan, shundaymi? Albatta. Menda ham anchadan beri boshim aylanardi. Mazam bo'lmasa-da, tura olmasdim o'rnimdan. Tursam boshim aylanib ketayotganga o'xshardi, как будто tepamda tom tushib ketadigandek bo'lardi. Keyin qayt qilardim. Yonimda bolalarim turg'izib qo'yishardi, bir amallab yurardim. Skorilar chaqirdik, skorilar kelib tekshirib ketishdi. To insult deyishdi, to davleniya deyishdi, shunaqa qilib ancha qiynalib yurdim. Keyin shifokorlarga bordim. Ular ham meni tekshirishdi, davolashdi. Bari o'tmadi bosh og'rig'im. Ancha qiynaldim. Keyin doktorga borganimda bitta ayol o'tirgandilar, o'sha aytdilarki, klinika bor dedilar. O'sha qabda borib ko'ringchi dedilar. Zo'r shifo topib qolsangiz dedilar. Va rahmat dedim, lekin uyga kelib maslahat qildik. Shu bilan bordim, borsam qabul qildilar vrach Nargiz Abdullayevna. Kirdim, tekshirdilar. Shundan keyin ancha lechenie qildilar. Keyin quloqimda toshlar bor ekan shekilli. Shu toshlarni bir narsalar qildilarda doktorlar. Chunki mana hozir biz bu yerda mashqlar ham o'tkazdik. Ko'rdingizmi, ko'rmadingizmi? Balki siz bilan ham shunday mashqlar o'tkazgandirlar. Aytdilar, shunday toshchalar bor ekan organizmimizda, ya'ni o'sha quloqimiz yonida joylashgan. Ularni joyi o'zgarib qolsa, insonni bosh aylanar ekan. Demak, siz buni boshingizdan o'tkazdingiz. Albatta. Davolash choralarini hammasini o'tkazishdi. Albatta. Hozir o'zingizni qanday his qilyapsiz? Hozir ancha yaxshiman. Allohga shukr. Baraka topishsin shifokorlar. Yuribman, Xudoga shukr. O'zim harakat qilyapman. Yordamchisiz. O'zim uylarda, u yoqqa, bu yoqqa kirib yuribman, harakatdaman. Ish qilib, nima deyman? Hech kim kasal bo'lmasin. To'g'ri. Baraka topsin shifokorlar, umri uzoq bo'lsin. Mana shu odam qilib qo'yishdi, mana shifokorlar baraka topsin umridan. Ko'rinishingiz yaxshi, ko'z tegmasin. Allohga shukr. Kasal bo'lmang. Allohga shukr. Shifokorlar baraka topsin. Bizani hayotga qaytarganlari uchun. Mana yoningizda turib eshityaptilar, chunki shunday duolarni eshityaptilar, bu ham bir katta baxtlardan biri. Izohingizni eshitmoqchi edik. Esimda bor, ular bilan birga kelgan kelinlar juda ajoyib menga gap gapirgandilar. Bo'ldimi? Shuma, men aytganman, ha, shu mana qilib toshchalarni joyiga qo'yib qo'ydik. Aslida 15 minutdan keyin tekshiramiz. Tekshirdik, nistagim yo'q, patologik bosh aylanish hissalari ham yo'q bo'ldi. Kelinlar aytadiki,
بولدم شونه شونچه قینال گلاب شونچه قینال گلاب شو تاشت لینده من مولی مخازرم من کوب اینگیش وقت کنی زیوق اصلا ده کوب اینگیشش کسی که خانه خود حرکت لقمه اصلی مثلا یورش ممکن حتی یورش هم ممکن اینن کوب مدت من کوب اینگیش یه که آسمان یه قرب یه که کسی که اورندن ترکیت مسئله کرده شو Демак, оша бір мартты мана шу машқа Башқа түшімадым, башқа безеді қымадым, башқа ләлі? Яқшы. Яқшы. Жүді яқшы, безеді қымасы. Ярым елте болдым өзі мұрадият қығанларыға, хазыр яқшы. Демак, сіз айтқаныңызде, кімгедір ана шу бір марата болып кезілген машқылар қам кетарлы. Албатта. Олады, бәуге адам өзге етібарлы болып, өзіне ықтият қылыш керек. Бүгін көрсетуімізге келгеніңіз үшін, яны бір марта рахмадды мақчыман. Чүнкі көре өткен телі томашабиллер, қар дайым студияға келген беймарларыны күтішеді. چونکی باشه دامات که از یه تابیب دیشده، سس من خواهد تولا قانیش فکر لرگی شان گنجیز نه گنجیز دن سونج، بزن کاریت که مخلص لرخام اگر اولان باشه لانش بیزوت قلسه، نرگیز پیگه مراجعت قلشده. البته. کت رحمت، صابولی. رحمت. رحمت. تشکر. سلامت بود. رحمت. بزی سه دوامی تماس و یه نه مخلص لرموز دن کل یه سوال، آنم گی یقین ده ویرتیگ تشخیص نکویشته، باش اعلان شو خروجی تو سه تن پای دابول یابد، شونده پای تا کنگل لر اینب قایت قلدلر، یورک اروشی تیز لشده کوب تیر لیدلر، بنده خروج لر بولینده کنده برنچی اردن کورسات شکیرک دب سرپت لر. البته بود تنشلن تو روچی دارله، یلاج بارچه خانه ده هم آینه لان آتش کری کیسلارود. کرشگی یول بیارش کری. اگر سکوچ خانه قدر کیم لباسه ولدان بوشاتش کری بیمار. اگر کسکن باشای لانه قصب جدای وقت مگه چشپ بیمار اوزنه. یا ما خسقل. البته مثلا تیز یاردم چاقش لازم. البته خروج پایتده بیمار لانتیش رو جدای قین. خروج اولن خروجی یه چلده. خروج یه چلده بر طرف خلیندن که کیم بیمار تیشرش ینگل راهم و تور را. اولی من کی من اش سوال نیولی یا مخلص مس تلقی جواب آلده و شفاکاری مراجعت قلب تور تشخیص نه یه نبر مرد تست قلب چون که ویرتیگ تشخیص دیشی ابد چون که یارش یاردم هم آل شده. بلاس ما جدیم کوب سوالر قلب کت مخلص لرمزدان اگر قایت لنسان ما سبب بولد قایت لش نخنده آلد نال سک بولد اوقات لنش که اخمر بیش کریک بول لرد بو که سالی خنده کی چه دیگه سوال لرمز بار اگر قرش بول مسنجس یه نبر کورسات اومز نه اینا من شو موضوعی باخش لسه قرشی ماست مسیس یه قرش ماست دیماک یه نبر بورسیز نبیزوت قلامس و ولی من کی شو آرقالی مخلص لرمز نه سوال لرگه جواب بیار آلامس بگونه کورسات اومز دقت نشکنیمیز چون سزگه هم کس پرینگزگه و البته استودیو اومز بیکل نمیخوان لرگه هم الله خدا رحمت دیما که اینی کورسات اوده کارش کنیم رحمت دیما خورمات لیتیلی تو ماشی بین لر بگونه کورسات اومز از نهایی سگه یت سوال لرینگز تکلیف لرینگ бұлсы, бізнің саламаттық формуласы чатыға еліншіңіз мүмкін ва біз мұна шу саваллардан, қатлардан келіп чыққан қолды көрсатулар тәйелішке харакет қылмақтамыз. Бір қаптадан соң, Өзбекистан телеканалды көш көнче қайр, саламат болың.